Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hozir men ko'rib turgan joylaring Toif shahri. Makka shahridan Toifgacha 80 km yo 75. Toif bu Saudiya Arabistoni bir viloyati. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam Makkadan Toifga kelganlarida mushriklarga da'vat qilaman deb kelganlar. Lekin mushriklar payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallamni urib hamma joylarni qonatib tashlaydilar. Keyin Alloh taoloning amri bilan ikkita farishta kelib Rasulullohga aytadiki, "Yo Rasululloh, xohlaysanmi dedi, mana shu tog'lardan dedi, mana shu ikkita tog'ni arosini shu dushmanlaringni yo'q qilishdi, o'ldirishdi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunchalik mehribon bo'ladilarki, "Yo'q" dedilar. Allohim ularni kechirdin chunki ular johillardir. Bu Toif shahri shunaqa bir masalliq salqinki hamma mevalar bu yerda bor. Pomidor, bodrin, makka, makka jihori deganimday. Hozir masalan meni ko'p turgan yerda mana makka jihori bor. Mesli. Mana Saudi Arabistonda Toif shahrida o'sgan. Bu yerda ana orqada ko'rib turganingizda meva bozori. Bu yerda anor bo'ladi. Bug'doy ekishadi. Boqlajon, sabzavot. Bu yerda yeri juda ham yaxshi. Mana shu ko'rib turganlaring Saudi Arabistonda dazi mana bitta mana bu ko'rib turganlaringda agar yerlaring kelsa sizlarga xizmat beradi. Men bu yerda Tojikiston, O'zbekistonni qandaqa o'toqadi-yu, o'tlarni chiqib, xuddi tandir qo'nalarni tiklari ham bor. Mashalloh, tabarakalloh. Hada vaqt qarsan ya, ha? Tamam. Qadim ishlar ushaqa. Ha? Qadim. Xalas. Hatto mashalloh. Mana shu. Mana choy qaynayapti. Mana qaranglar, quvg'ondayda mana buni qaranglar. Mashalloh. Bu yerdan choy qilib beradi. Ichsalaring, bu yerda mana makka jihorini sizlarga qo'yib beradi, mana pishirib beradi. Bir donasi 5 riyal. Mana mashalloh. Mana tuyalar ham bor, mashalloh. Mana bu tarafda otam bor. Mana Toifda ko'rib turganingiz mana shu anorlar, mesni anorlar mana shu Saudiya Arabistonida Toif shahrida bo'ladi. Mana o'tib yetib ko'raman. Qanaqa. Masalloh. Hali kilo kam? Va karton kam karton? Ha? Bir kam kilo fi salasin? Kam kilo fi karton? Bir karton kabir, Bitta kardoni bor. Mumkin 6 kilo mi, 8 kilo mi, 10 kilo mi, 30 riyal deyapti. Lekin menga anor ma'qul bo'ldi. Lekin anorni olmayman. Qimmat. Ketdi.